疆伊斯兰教经学院的300多名学生都会来到这个清真寺做5次礼拜，每次10分钟左右。礼拜的时候，学生们都要跟着买买提、司马懿一块诵经，学习祈祷的规范动作。因为他是这座清真寺的伊玛目，也就是领诵礼拜的人。现在有一些极端的势力或宗教势力呢，会说到如果说是非这个伊斯兰教的教徒，就是异教徒，杀害他们，或者是反对意见的人杀害他们，就是圣战，就能够上天堂。这样子的思潮是怎么来的？您怎么看？ Bu vaqtda asabiylik deb bo'lib manda hozirgi jamiyatimizda birsi asabiylikdan kelib chiqqan hijrat masalasi, asabiylikdan kelib chiqqan jihad masalasi. Bu endi bizning Shinjongga nisbatan olib kelgan ziyon intayin ko'p bo'lyotidi, musulmonlarga nisbatan ziyon intayin ko'p bo'lyotidi. Bu faqat dinni tushunmaydigan yoki fan jihatdanmi hech qanday bir saviyaga ega bo'lmagan bundaq kishilarniki ozg'in ideyaga ergishib ketish orqali yuz berayotgan ishlar deb biz bu haqda bayrog'imizni ro'shan holda qarashtirish bilan birga bolalarga mana shu asabiylikka bo'libmi asabiy degan so'zning asli ma'nosi pay muskul degan hukmni ifodalab berdi. Buning ko'sh ma'nosi kengaytirilgan ma'nosida bandit qaroqchi bo'lguncha nerv sezgirligiga eshib ketgan sarang degan hukmni ifodalab berdi. degan mana shunday mazmunda va asabiylikni katta tushuncha berish bilan birga o'zimiz davomli qarshi turish maydonimiz aniq bo'lib kelyapti bu ishlarimiz. Shunga mana shu maktab rahbarlarining o'rinlashtirishi bilan masjid so'zlayotgan temalarning asosiy negizli nishoni shu. 如果我们培养出一大批真正有宗教造诣很深厚的，对宗教理解的比较透彻的，能够真正的把宗教的这个真正的内涵能够解读给信教群众的，而且呢，他对祖国认同，对民族团结认同，对我们的社会制度认同，对祖国统一的认同，这种人呢，他毕竟会起一个更好的对信教群众的引领作用。所以呢，对爱国宗教人士的培养、培训，不断的提高他们的能力和水平，至关重要。这也是防止极端思想蔓延的一个重要途径。谢谢主席接受我们采访。东四清真寺坐落在北京的东四南大街，始建于元至正6年。古色古香的建筑外观诉说着这一座清真寺的古老历史。1966年，32岁的陈广元成为了东四清真寺的阿訇。时光荏苒，岁月如梭，50年后的今天，84岁的他依然坚守在这里。这个问候是一句阿拉伯语，阿斯拉马莱贡。阿斯拉马。阿莱贡，哎，是。